Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana xudo xolasa bugun ertalab tonda boshlagan quduqimiz mana nihoyatda yetdi. Hozir mana chiqdi suvlar 67 metrga bordi xudo xolasa. 50 metr mo'ljallovdi. 67 metr. Xudo xolasa mana ertalab holat. Qozondagi bochkalarga suvni zaxira qilib oldik. Xudo xolasa mana suv tindi. İste'molga yaroqli bo'ldi, xudo xolasa. Chiqishi zo'r. Motorimiz ishlaydi, charchab, kim tortiz yirikib. Saniyeler küçük o zaman. Yangi motorda xudo xolasa davlimiz kuchaydi. 50 metr mo'ljallab 67 metrga tushib oldi. 50 metr mo'ljallovdi, 17 metr mana tushdi. Soatimiz ham xudo xolasa mana 22:48 bo'libdi. Mana askarlar ham nima qilishini bilmasdan mana galdiralab yuribdi charchab. Askarlar tenjani sog' bo'lsin mana. Xudo xolasa mana obunachilar qo'rqmasdan like bosinglar endi.